Akram Malik. Halqa. Qissa. 6-chi bob. Abdullah Yorqin hikoyasida davom etarkan 50 yil avvalgi tarix uning xotirasi kitobi qatlaridan tirilayotgan kabi o'sha onlarning har bir so'zi, har bir sasi, har bir harakat va sukunati uning uchun behad qiymatli edi. İbrahim Yorqin oilasi Ehson afandining musofirxonasida bir necha kun qoldi. Kelgan kuniyoq İbrahim bu zot Naqshbandiya tariqatining murshidi ekanligini bildi. Xalq bu insonni e'zozlab Shayx Ehson Hakim hazratlari deb atar ekan. Ehson afandi tıp ve hikmet ilmi sahibi bo'lib, odamlar u haqda Shayx Ehson tariqati ko'ngil shifosi, tabobati, vujud davosi deb yurarmish. Shayx Ehson afandining yuzlab shogirdlari bor edi. Har bir shogirdiga turli ilmlarni o'rgatgan. O'zi yashaydigan hovli juda kamtarona edi. Biroq shu mahallaga musofirxona, maktabxona, shifoxona qurdirgan. Undan tashqari xonaqoh ham bor edi. Xonaqohda har kun Shayx Ehsonning ilm darslari bo'ladi. Tushdan so'ng xordiq chiqargan Ibrohim Shayx Ehson ilm suhbati tinglash uchun xonaqohga keldi. Xonaqoh keng, devorlari oppoq. Na naqsh, na yozuv, na zinat yo'q. Xonaqohning qiblasida mehrob, mehrobning o'ng tomonida minbar. Na mehrobda, na minbarda biroz bo'lsa-da zinat asari ko'rinmaydi. Shogirdlar, muxlis va muridlar xonaqohni to'ldirdi. Mehrobning o'ng yonidagi devorning burchagida ixcham eshikdan Shayx Ehson biroz egilib kirib keldi. Xonaqoh sukutga cho'mdi. Shayx bir-bir qadam bosib minbarga chiqib o'tirdi. Liboslari bo'z, keng, sallasi ixcham va qora. Shayxning qo'lida tasbih ham ko'rinmaydi. Shayx Ehson minbarga chiqqach, bir nuqtaga boqib biroz sukut saqladi. 2-3 daqiqa o'tdi. Shayxning o'kdam sasi xonaqoh bo'ylab tarqaldi. Bizni mo'min muslim qilib yaratgan, islom uquvvat orasiga kiritib qo'ygan, bo'l desa istagan ishi bo'ladigan, har bir ishi hikmati ila go'zal, qudrati ila mukammal bo'lgan dunyoda jamiki mavjudotga, oxiratda mo'minlargagina rahim etuvchi Ar-Rahmon va Ar-Rahim Allohga cheksiz maqtovlarimiz, hamdlarimiz bo'lsin. Bandaning Allohga itoatdan bo'lak, unga hamd aytishdan bo'lak bir ishi yo'qdir. Yo Rabbimiz, bizni o'zingga hamd tasbih aytib amrlaring adosida ayla. Amin. Butun dunyoga islom ne'matini keltirgan, olamlarga rahmat bo'lgan, islomda yashamoqning namunasini o'z hayoti ila ko'rsatib bergan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga oilai ashoblariga salovat va salomlarimiz bo'lsin. Ya Alloh, nabiyimiz Habibing Muhammad Mustafa Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga munosib ummat bo'lib, diningda yashab o'tishimizga, diningga xizmat qilishimizda yordam ber. Amin. Ibrohimning butun vujudi quloqqa aylandi. Yaqin orada emas. Deyarli bunday sof islomiy suhbatda bo'lmagan edi. Shayx Ehson afandining har bir kalimasi tashna ruhiga ob hayot,
hasta qalbiga murodu qanoat bo'layotgan edi. Bugun Allohning izni ila Abnaul vaqt, ya'ni vaqt o'g'illari haqida suhbat quramiz. Shayx fasohat ila so'zlardi. Bilingki, vaqt o'g'illari bir tamsildir. Bir o'xshatishdir. Vaqt Alloh tomonidan yaratildi. Oylarning harakati vaqt uchun o'lchov qilindi. Insoniyatning hayoti vaqt ichida o'tib boradi. Vaqt butun olamni o'z ichiga oldi, yoxud vaqt ro'y berayotgan hodisalarning bir surati kabidir. Vaqt o'g'illari Allohning tavhidini idrok etib, o'zini butkul Allohga baxshida etgan mu'minlardir. Vaqt har neni zavolaydi, ammo mu'minlar vaqt o'tgan sayin kamol topajaklar. Vaqt har neni yemirib ado qiladi, ammo vaqt iymon egasining xizmatkori yangliq. Zotan vaqt o'tgani sayin mu'minning iymoni pishib, nurlanib, ziyoda bo'lib, quvvatlanib boradi. Vaqtning qarshisida odamzod qo'rqadi. Iymonlilar vaqt qoshida mamnundirlar. Zotan vaqt ularni Robbilari tomon eltgay. Odamzod Alloh tomon ketayotgan sayyohdir. Kimdir buni idrok etadi, inonadi, kimdir buni anglamaydi, kufr keltiradi. Kufr keltirganlar ham naqadar qaysarlik etmasinlar, tongla olamlar Robbisi qoshida tik turib hisob berishga majburdir. Kibri, katta taroshligi ularni hech narsadan qutqarib qolmaydi. Nabiyimiz, Habibimiz Allohning rasuli Muhammad sallallohu alayhi va sallam afandimiz mu'minning ikkinchi kuni birinchi kuniga o'xshamas deb marhamat etmishlar. Naqadar go'zal so'z. Nada go'zal, buyuk so'z. Iymon egalarining yo'lini quyosh yangliq porlatib, yoritib, charog'on aylayajak so'z. Zotan mu'min har bir kun bir xayr faoliyatidadir. Har bir kun o'zi uchun, dini uchun, ummat uchun, oxirati uchun bir xizmat o'tayajak. Bir yangi ilmu hikmat o'rganajak. Bir on zikr holi bo'lmagan qalbning naqadar yuksalishini idrok eta bilurmisiz? Qur'on tadabburi ila mu'min naqadar balandlarga parvoz etajagini bilurmisiz? Mu'min hargiz dangasa bo'lmas. Mu'min hargiz tanbal bo'lmas. U hamisha shijoat ustida, hamisha g'ayrat va jasorat ustidadir. Uni yenga oluvchi kuch yer yuzida bo'lmas. Zotan Allohga taslim bandani kim yengmog'i mumkin? Hech kim. Bugun olamni zulm qoplamish. O'z haqqini so'raganlarning yuzini qora, talonchilar yuzini oq ko'rsatadilar. Dining uchun, erking uchun, yurting uchun kurashsang, seni adashgan deb aytadilar. Zolimlarni esa e'zoz ko'rsatib boshga ko'tarurlar. Bilingki, bu shaytonning makri xolos. Bu makr Allohning qudrati oldida hech narsadir. Mu'minlar esa bu makr qurboni bo'lmasinlar. O'z yurtidan quvilganlar bir emas mingdir. Dushmandan najot tilab yig'laganlar bir emas mingdir. Haqni bila turib tark etib, botilni bila turib tutganlar bir emas mingdir. Biling ey ahli mu'min, o'z yurtingni vaqtida himoya etsang, surgun bo'larmiding? Dushmaningdan avvalroq Robbingga yig'laganingda g'anim qo'lida zalil bo'larmiding?
haqni hamisha himoya etganingda botil changalida qolarmiding zinhor. Zinhor unday bo'lmas edi. Zotan vaqtni o'z foydasiga qo'llagan mo'min mudom muzaffar bo'lgan. Biz esa unday qilmadik. Zikrdan g'ofil bo'ldik. Katta gunohlarni kichik, kichik gunohlarni muboh sanadik. Nafsimiz istaklariga hiylalar ila yo'llar ochib berdik. G'aflat uyqusida yotdik. Najot qayerda? Najot islomdadir. Najot iymondadir. Boshimizdagi halokat bulutlarini, qo'limizdagi qullik kishanlarini, qalbimizdagi zulmat sovug'ini idrok etmasak, biz vaqtning o'g'li emas, zolimning quli bo'lib qolaveramiz. Hayotimizni Allohning qonuni qolib, uning qoidasi ila ko'ramiz. Allohning so'zini tark etib, uning so'zini gapiramiz. Yurtimiz boyliklarini bosqinchiga tutqazib, o'zimiz uning xizmatkoriga aylanamiz. Hayhot! Robbimiz bizga najot bersin, ey ahli mu'min, ibodatingiz ilmla, zuhdingiz ibodatla, sa'yingiz jasoratla quvvatlansin. Olamga ochiq ko'z ila boqing. Shaytonning o'rgimchak to'ri bilan qo'ygan tuzoqlarida pashsha kabi to'lg'anishni bas qiling. Qalbingizni Allohga bog'lang, yuzingizni Allohga qarating, oyog'ingizni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning izlariga bosing. Vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Shayx Ehson afandi vazni yakunladi. Ibrohim yorqinning ko'zlaridan shashqator yosh oqdi. Tilib tashlangan qalbiga bir malham qo'yildi go'yo. U manzilda yanglishtirmagan Allohga hamd aytdi. Ertalab tongda uni Ehson afandi o'z uyiga chorladi. O'rtada xona, na zinati, na bezagi bor. Shayx bolishga suyanib o'tirgan ekan. O'rtaga dasturxon yozildi. Dasturxonda mayiz, meva qoqilari va non bor. Va alaykum assalom o'g'il, kel. O'tir. Deb o'z qarshisidan joy ko'rsatdi shayx. Xush kelding, safo keltirding, Ibrohim. Birga nonushta etaylik, so'ngra o'zing haqingda menga so'ylab berajaksan. Senga yordam bera olsam, bir baxtiyorlikni topardim. Nonushtadan keyin Ibrohim yorqin o'zini batafsil tanishtirdi. Kasbini aytdi. Og'ir yo'l hikoyasini bayon qildi. Sen Sher Muhammadbek Mujohidni izlayapsanmi? Deb so'radi uni diqqat ila tinglagan shayx. Xuddi shunday, dedi Ibrohim. Ziyorat qilsam, suhbatlashsam, yaxshi niyat, inshaalloh, dedi Ehson afandi. Mening bobolarim Xoqand shahridan bu yerlarga kelib yerlashmiş. Mening bobolarim Xoqand shahridan bu yerlarga kelib yerlashmışlar. Men ham asli Turkistonlikman, o'g'il. Sher Muhammadbek kabi mujohidlar millatning yo'lbarslaridir. Turkiyadan Turkiston mujohidlariga ko'mak bergani Anvar Pasha bormishdi. Robbim uni shahodat sharbati ila siyladi. Islom o'lkalari bu asrda butkul kufr yo'liga o'tdi. Mavaraunnahrni o'ris bosdi. Boburiylar saltanatini inglizlar egallab oldi. Usmonlilarni da iqtidordan ketkazdilar. Shimoliy Afrika yerlarini istibdodga tortdilar. Libiya yerlariga Mussolini qo'shini kirmishdi. Umar Muxtordek zotlar italyon bosqinchilariga qarshi turib, ularni titratib yubordi. Turkistonda esa xudosiz sovetlarga
oyoqda turgan zotlar ushbu Sher Muhammadbek kabi sherlar edilar. Ming yilda tiklangan saltanatlarni dushmanga topshirdik. Endi uni qaytarib olishga birgina Sher Muhammadbek yoxud birgina Umar Muxtor kifoya etmaydi, o'g'il. Axir bu saltanatlar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin risalatları kudreti ile barpa bo'lmuştu. Ta o'sha kudretini topmasak, kullikten halas bola olmaymiz. Men Sher Muhammadbekni taniyman. U bilan ko'p musohib bo'ldim. Ahvolidan xabaring bormi? Yo'q, xabarsizman, dedi İbrahim. Allah Sher Muhammadbekning ko'zidan nurini olib sinadi. Hozir uning sog' qolgan bitta ko'zi ham hech narsani ko'rmay qoldi. Sihatiga ham keksalik ta'sir etmoqda, biroq hamon qalbi bedor, hamon fitrati teran, hamon shijoati joshqin. Sher Muhammadbek yashaydigan mahallada asosan turkistonliklar yashar ekan. Mujohidning hovlisi boshqalarnikidan qaysidir jihatlari bilan farqlanardi. Chunki Sher Muhammadbek o'z uyini Farg'ona xalqining hovlilari bilan bir xil qurdirgan edi. Albatta, Ibrohim Yorqin buni keyinroq bilib oldi. Xonaga kirganlarida Mujohid past ovozda yoddan Qur'on tilovat etayotgan odam kirganini payqab qiroatni yakunladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mujohid bey. Tezda borib Ehson afandi Sher Muhammadbekning ikki qo'lini ushladi. Sher Muhammadbekning yelkalari keng, ko'zlariga qora ko'zoynak taqqan, soch soqoli butkul oqargan edi. Boshida yengil doppi, egnida bo'z ko'ylak, keksa Mujohid ozgan, biroq zabardast jussasi uning o'tmishdagi haybatidan darak berardi. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu va mag'firatu afandim. Xush keldingiz, safolar keltirdingiz, dedi Sher Muhammadbek chehrasiga tabassum yoyilib. U Ehson afandining tashrifidan quvongani yaqqol namoyon edi. Keksa jangchining ovozi guldurab jaranglatdi. Ota yurtimizdan bir mujohirimiz ziyoratingizga kelmiş. İsmi shariflari Ibrohim Xolid Yorqin o'g'li, tanishtirdi Ehson afandi. Xolid Yorqin Sher Muhammadbekning ovozi titrab ketdi. Ibrohim qo'l uzatgan edi, uning qo'lini mahkam ushlab oldi. Ey Ibrohim, sen Qilichbek Mujohidning nevarasimisan? Xolid Mujohidning o'g'limisan? Xuddi shunday beyim, dedi Ibrohim. Subhanalloh. Xush kelding o'g'lim, safolar keltirding. O'tir. Bu yerga o'tir. Mujohid yonidan Ibrohimga joy ko'rsatdi. Ehson afandi Sher Muhammadbekning go'dak singari shodlanib ketganidan qalbida bir mamnuniyat uyg'onganini sezdi. Ehson afandim, sizda bu yerga o'tiring, to'rga taklif qildi Sher Muhammadbek. Alloh sizdan rozi bo'lsin afandim. G'arib ko'nglimizga farah keltirdingiz. Ehson hakim hazratlari, Ibrohim keksa jangchini uning kelishi bu qadar quvontirganidan xijolat tortdi. O'zini noqulay sezdi. Mujohid unga yana qaradi. Ko'zlarim ko'rmasa-da sendan ota yurtim nafasini tuymoqdaman, Ibrohim, dedi u. Sening bobong Qilichbek katta xizmatlar etdi. 70 yoshida shijoati vujudiga sig'masdi. Uning ilmi, tajribasi bizning miltiq tutmagan jangchilarni tarbiyalashda asqotdi. Robbim uni jannati ila mukofotlagan bo'lsin. Amin. Amin, dedi Ehson afandi. Amin, dedi Ibrohim ham sidqi tilda. So'yla Ibrohim, ota yurtimda ne gaplar
Ko'p xabarlar eshitaman, ko'zlarim ko'rsa edi, bu oyoqlar yursa edi. Allohim shohid, o'ris kofirlarni vatanimdan quvib chiqarmoq uchun qo'limdan kelganini qilardim, dedi Sher Muhammadbek chuqur qayg'uda. Ota yurtimizning ahvolini qanday bayon qilay beyim, dedi Ibrohim istirob ila. Qadim Buxoro, Samarqand, Xo'qand, Xiva dinsizlar qo'lida qoldi. Gitlerga qarshi urushda 100 minglab yigitlar o'rus tomonidan jangga chiqib halok bo'ldilar. Hozir davlatni kommunistlar boshqarmoqdalar. Oddiy xalq daladan chiqmaydi. Sovetlar cho'ntagi uchun ishlaydi. Biroq o'zi buni bilmaydi. Din taqiqda. Musulmonlar ham qora mehnatdan bosh ko'tarmaydilar. Na ilm, na irfonni bilmaslar. Ariflarning bag'ri qon. Zaiflik ila Allohga duo etishdan bo'lak ilojimiz qolmadi. Koshki duo qilsaydik. Meni eng qo'rqitgani shuki, xalq hurriyat erkinligini mutlaqo unutdimi ekan. Butun Turkiston o'z nomini qo'yib, o'z robbisini esdan chiqarib bosqinchi o'risga hamd aytadi. Lenin atalmish tog'utni zikr etadi. Butun millat ruhi o'ldirilgan, fikratsiz qoldirilgan qullar to'dasiga evrilmish go'yo. Alloh o'z hikmati va marhamati ila bu diyorga islom ne'matini qaytarmasa, hurriyat nafasini yetkazmasa, chiqib bo'lmas botqoqqa cho'kdik. Sher Muhammadbek boshini egib, chehrasi to'la mun, Ibrohim yorqinni tingladi. Sharqiy Turkiston esa Xitoy changalida qoldi beyim, deb davom etdi Ibrohim. Uyg'ur xalqida boshidan oyog'iga qadar kishan band etilmish. O'lik singari yotgan millatni uyg'otishdan ojiz bo'ldik. Bir inson yo'qki, bu dardni anglasa, idrok etsa. Yo'q. Barcha odamlar o'z jonlari qayg'usidan bo'yinlariga bo'yin turuq kiyishga rozi bo'lgan jonivorlarni eslatadi. Ba'zilar burunlaridan xalqa o'tkazib dushmanga jilovlarini tutqazdilar. Yer yuzini titratgan millat bugun darbadar bir olomon bo'ldi. O'z oyog'i ostidan narini ko'rmaydi. Dushmanlar esa och shaqolday bu muborak o'lkani tishlab ikki tomonga tortib parchalab tashladilar. Biz esa hamon o'zimiz bilan husumatlashamiz. Ibrohim gapirarkan ko'zidan yosh chiqib ketdi. Ehson Hakim, Sher Muhammadbek ham sukut saqlar edilar. Yo'lda afg'onistonlik o'zbeklarni ko'rdim. Ibrohim yo'ldagi hodisani esladi. Ular sahroda kofirlarni talab yurishibdi. Ularning aytishicha afg'onga o'ris qo'shin kiritish arafasida ekan. Afg'on katta jang maydoni bo'ladi. Yurtni kofirga bermaymiz deyishdi. Inshaalloh, dedilar ikki mo'ysafid bir vaqtda. 6-bob tugadi.